Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Optim chorvani ashaddiy muxlislari hamda mehmonlari, aka ukalar. Xudo xolasa bugun hafta kunimizga juma, fayzli barokatli kun. Xudo xolasa bugungi juma tongi hammamizga fayzli, barokatli, xayrli bo'lsin. Hammalaringga juma muborak bo'lsin. Xudo xolasa bugun qo'ylarimizni yangi partiyalarimiz kelgan zo'rlaridan, xudo xolasa gigantlaridan ishqibozga boqaman, maza qilib boqaman deydigan akalarga tavsiya qilib qolamiz. Oqidan, kashdan, qora, sariqlardan har xilidan bor. Yemini yeb turgan yiriq qo'zilar xudo xolasa. Xo'p, akalar. Xo'p, bu yerda общий soni xudo xolasa 38 bosh, bari yemini yeb turgan. Xudo xolasa polvon baquvvat qo'ylar. Qo'ydi yiriklari. Xo'p, bir qator lokatsiyalar tashlab beramiz. Tepasiga kelib ham bemalol ko'rib, o'zlaring baho berib, xudo xolasa savdolashib olinaveradi. Narxlari akalar 5,5 million so'mdan tanlab olariga xudo xolasa. Optimga 5 million 300 ming so'mdan. Mana shunaqa qo'yni zo'rini boqaman degan akalarga ehtiyot qidirib yurgan akalar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Raqamlarni qoldiramiz xudo xolasa. Qo'chqorni o'sha zo'rlari, mazza qilib boqadiganlari. Haj jonivar. Mana akalar, qo'ymisan qo'y xudo xolasa, qo'chqormisan qo'chqor. Zotqa so'raganlarga, urug'qa so'raganlarga, ishqibozchilikqa boqaman deganlarga ish buzishga yaqinlashib qolgan qo'zi qo'chqorlar. Xo'p, bu yerda puli sal yengilroqlari ham bor akalar mana. 4,5 million so'mdan. Bular ham xudo xolasa 9 oylik yemini yeb turgan qo'zi qo'chqorlar. Soni bu yerda 8 bosh. Yemini yeb turgan 4 million 500 ming so'mdan xudo xolasa berilaveradi. Mana bu yerda 7 bosh 3 million 800 ming so'mdan qo'zi qo'chqorlar bor. Bular o'sha dalavach bular. Yemini oz-ozdan endi yeyishni boshlayapti. Xudo xolasa qolgan davom ettirib olinaveradi. Qo'ylarimiz sog'lom, yeb ichar, sog'lik salomatligiga xudo xolasa bir hafta bemalol sinab olinaveradi. Mana bitta ikkitasi, mana buni 8 taligimizni bitta ikkitasida qo'tiri bor. Bu tuzalyapti. Lichinalari qilib, xudo xolasa chiroyli qarab qo'yilgan. Akalar, xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz. Optim chorvada birinchilardan bo'lib eng arzon qo'ylarni olaman degan akalar, xudo xolasa Alloh hammalaringga bugungi kun fayzli, barakotli o'tsin. Like bosib qo'llab-quvvatlab duoda bo'lib turinglar. Xudo xolasa bundan-da chiroyli, bundan-da zo'rlarni olib kelib, xudo xolasa xalqimizga tarqatish harakatida bo'lamiz. Hammalaringga rahmat, salomat bo'linglar.